O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasida navbatdan tashqari Bosh Assambleya yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda Milliy Olimpiya Qo'mitasi prezidenti Rustam Shoabdurahmonov, jismoniy tarbiya va sport vaziri Dilmurod Nabiyev hamda boshqa mas'ul mutasaddilar ishtirok etishdi. Yig'ilish kun tartibidagi asosiy masala Milliy Olimpiya Qo'mitasi bosh kotibligiga nomzod saylash edi. Tashkilot prezidenti mazkur lavozimga sohada katta tajribaga ega bo'lgan Oybek Qosimov nomzodini ilgari surdi. Assambleya ishtirokchilari bir ovozdan nomzodni qo'llab-quvvatlashdi va Oybek Qosimov Milliy Olimpiya Qo'mitasining bosh kotibi lavozimiga saylandi. Hammamiz yillar davomida mana shu sport sohasida sport uchun birgalikda faoliyat olib, bir-birimiz bilan juda ham yaqindan hamkorlik qilib kelayotgan insonlar. Rio Olimpiadasidan keyin Tokio Olimpiadasi juda ham oz vaqt qolyapti. 5 oy, 4 oy, 5 oy muddat. Bu muddat juda ham kam. O'ylaymanki, shu yerda o'tirgan barchamiz birgalikda bu vazifani sharaf bilan bajarib, o'sha rahbariyat oldida muhtaram prezidentimizni bizning oldimizga qo'ygan sport rahbariyatiga qo'ygan vazifani bajarib yuzimiz yorug' bo'lishiga ishonaman. Ma'lumot uchun Oybek Qosimov 1980-yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Faoliyati davomida Paxtakor futbol klubi, Toshkent shahri futbol federatsiyasi, Milliy Olimpiya Qo'mitasi hamda jismoniy tarbiya va sport vazirligida turli lavozimlarda faoliyat olib borgan. Rio Olimpiadasidan so'ng ko'rsatgan xizmatlari uchun davlatimiz tomonidan Do'stlik ordeni bilan taqdirlangan. Tadbir davomida Tokio 2020 yozgi Olimpiya o'yinlariga olib borilayotgan tayyorgarlik ishlari va umuman yurtimizda sport va sog'lom turmush tarzini ommalashtirish yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar haqida to'xtalib o'tildi. Oldimizda Tokio 2020 yozgi Olimpiya o'yinlariga sportchilarimizni munosib tayyorlash, terma jamoalarimizga barcha sharoitni yaratib berish vazifasi turibdi. Yaponiyadagi Olimpiada startiga bor yo'g'i 163 kun vaqt qoldi. Ayni paytda davlatimiz Olimpiadaga tayyorgarlik bo'yicha bizni har tomonlama qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Xususan sport federatsiyalarida shifokor, dietolog, psixolog, massajchi, matbuot kotibi kabi yangi shtatlar ochildi va bu borada mutaxassislar yeng shimarib ishga kirishdi. Umid qilamizki, yaqinlashib kelayotgan Olimpiadada sportchilarimiz bunday e'tiborga o'z g'alabalari bilan munosib javob qaytarishadi.